Yine pilisos mu? Ne madde dediğiz mi lavarik bir mi ne? Allah'ı uçsun dedim. Uzumuzu süpürgemizi daha koymasın. Süpürge de süpüreyim. Hop mu? Vay, ay. İsim var da ayıp koyayım. Keçe demleyen çoğu izden. Kan basım aşıp gitti. Şile etken okatlar izden ise umumun yaşı netice yok. Halikim. Ben oyladım ki. Siz oylamayın. Çündeyiz mi? Siz iş kılın. İş kılın. İş kılın bildiyiz mi? Hayat gençe. Ya? Alo? Assalamu aleyküm. Hala bey? Lobarak barımda siz misiniz? Ha? Ha miyemen? Kudengiz'e ahval okullaşıp kaldı. Ne mi? Kudengiz'in ahvalı. İştilme yaptı. Vay. Bari yakar. Ne mi dediyiz? Ha? Yo siz gelmez. Yo yo yo. Yapar orayı ne mi buldu? Kudengiz'e git kaldılar değil mi? Ha? Rostan mı? Ha? Vay canlar canlar. Vay. Yok, vay. Yok. Ha? Yüreğlerini operasyon kıldırıyordular. Operasyon değil mi? Ha. Vay. Vay korktu var değil mi? Kaç şifakını diyordular? Taş mı yine bilesin mi? Ha? Bilemem, bilemem. Haber olamam. Mayla, mayla. Bu sağ olsun, sağ olsun. Vay sağ olsun. Hemişe şunaka. Bugün kaç gün? Çarşamba. Ha? Düşen bu günü gelin tabamın. Seçen bu günü oğlum yeydemen. Çarşan bu günü kudalar gibi arar gibi oladı. Sağlam kudanı uzunu topalmadım da. Min adı anam sapasak. Ne mi? Yo iş nerse? Bildirilemezsen işi izi kılayım. Ha. Yasur kese onge bildirmeye menge kongur akılayım. Üstüden kuflap gelip de yaşarıp koyayım. Boptu mu? Oy. Ne miymiş? Kudastan korkup yüreği yorulup ketkenmiş. Hıt. Tövbe. Oy. Sizge. Çide bular mıydı? Ne mi? Yo iş nerse? Hiç çözme laman. Oy. General. Kanı kanı. Olin ya kaydı o kanı. Olde gapıyor. Oy neyle? Gap yok o, bopladın. Мен сізді бұншәлі зор ойнамасы ескерейді бойласам, зор ойнер екен сізді. Жасырын кәнші болей бойынша чемпион болген. Асаларым. Гәпләшіп тұрыйлі мен қос келеді. Яшы отырып сыламы? Бонур, елігім білдірмеген. Яшы қыз. Қалай сіз? Яшы рахмат. Болейді бұл өз ойнамасы ескерей. Rostam mı? Albatta. Ha. Ano kızla bilan birga kelganmisiz? Qaysi? Bular mı? Bular umuman tanimayman. Ko'zim sizdan boshqasini ko'rmaydi, jonim. Shunaqami? Yuringda birga o'ynaymiz. Ketdik. Yaxshi. Kiyib ko'r. Xo'p. Assalomu alaykum. Qalay siz? Yaxshi. Yaxshimisiz? Siz qayerdadir ko'rganmisiz? Rostam. Menimcha tushlarimda. Yo'q. Yarashdimi? Ha, zo'r. Olamizmi? Olamiz. Siz bir qarashda odamni do'dirib qo'yar ekansiz. Nomeringiz bering. Mening telefonim. Telefon qilaman, xo'p. Ha. Ana o'xsa kitobni keyin qilamiz, xo'p. Ertaga. May. Jasur aka, qachon sochib yuborasiz? To'g'risini aytsam, ona mazalar. Shunga tuzalsa-da yuboraman, xo'p. Maylimi? Mayli. Xo'p, kechdiga. O, zo'r. Qana ochsa o'g'ani. Menga bering, bering. Allo. Jonim, uydaman.
Sen öyle yatma. General gitsin. General uyudu. Kimdi canım deyipsin? Ayı? O neyin ağzını tanımayapsan mı? Hayırdır sen? O böyle. Sen ne sorayım ben Cesur? Cinursun. Oy Cesur. Katta kolayını gidiyor musun? Katta kolayını gidiyor mu ayı? O böyle. Katta kolayın organiye 10 yıldan açtı. Senden çıktı mı? Uy kuşum. Kaygur deme olsa. Kaygur deliğini ben kayağıdan bileyim. Tez yetip gel. Hop ajan hop. Az yetip var hemen. Yo, içkenimi bilseli öldürenle. Tohte. Tohte. Ne makul yapsan? Sen general misin? Görmüyorsan mı katta koça kubu? Urib ketsam nima bo'lardi seni? Astag'firullah, toba qildim. Yaxshimisiz? Oo, ana mashina meniki. Ko'ryapsizmi? Buzilib qoldi. Onam chaqirib qoldilar, mazalari yo'q ekan. Iltimos, uyga borib qo'ying. Manzilim to'g'riki 10ga, yana 10ga, faqat 10ga. Men chap yurmayman. Xo'sh. Qolding? Xo'p. Ketdik. Gullu berardim-u. Oyimga berishim kerak edi. Telefon raqamingizni oldim. O'zim qo'ng'iroq qilaman sizga. Keyingi safar olib berarsiz. Oh, onam. Men keldim. Voy, voy. Uyda yoqqa. Men uydaman. Hozir ko'ring. Men yoningizdaman. Dayda o'g'lingiz o'z aybiga iqror bo'lib, mana yetib keldi. Assalomu alaykum, onajon. Oshirib ketdingizmi? O'zi gulga gulni berib bo'lmaydi-ku. Ha, mayli. Mana bu gul sizga onajon. Oling, ola qoling. Ko'rinishingizga gap yo'q. Zo'r. Yolg'on gapirma. Ko'rinishimga gap bor. Tushundingmi? Laqillatma. Doimgidek o'rtoqlaring bilan kitob o'qiyasan. Keyin to'satdan dadasi kasal bo'lib qolgan. To'g'ri. Qisqasi tuni bilan kasalxonada dadasini oldida o'tirib chiqqansizlar. Sezgirsiz-da, oyijon. Laqillatma. Kuni bilan mashinangda qizlar bilan kataysa qilib yurgansan. Unisi bilan u yoqqa borgansan, bunisi bilan bu yoqqa borgansan, kulib ko'rarkan, mamnaqa qilib qo'yasan. To'g'rimi? Ha? Nima yo'q? Hey! Hey! Evo tayaqqa. Guvohnoma qana. Nima qilasiz, oyi? 01 ga yozdirib, 1 yil mashina haydash huquqidan mahrum qilaman. Tushundingmi? Men mashina haydamadim. Iye? Qo'yib keldim. Demak ichgansan. Kuqa, kuqa. Men bo'lsam senga kelin qidirib, yuraklarim ezilib ketdi. Qachon qarama, haliga qaynonang bilan qaynotangni mazasi bo'lmay chiqyapti. Yo'q, ha? Rostdanmi? O'ldi. Tamam bo'ldi. O'zi ko'rdingizmi? Menga to'g'ri keladigan kelin yo'q, oyi. Menga qara. Ovozingni o'chir. Bir oy muhlat. Bir oy ichida qiz topasan, uylanasan. Oyjon, bir yil. Yo'q. Bir oy dedim. Bir oyni qayerdan topaman? Topasan. Topasan dedim, topasan. Bo'lmasa, boshqacha jazolayman. Tushundingmi? Yaqib ber. Gulishon rahmat. Sen nima qilsan? Ish piyon, tova qildi. Bor kelin top. Bolla, kitor yurun diwar paq etib urulib patdi ular. Kitor paq etib yomon. Qachon urdi? Prosin aytmanda. Iya. O'zingam bosh diwar urib olganda. Kelyapsanmi? Bo'la qol. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ey bolalar, kecha menga dahshat tema keldi. Qanaqa tema? Mana. Ey jinni, bu tema emas, programma. Meni qara, u ana bu yerda temani dahshat o'tiribdi-ku. Ko'rdilaringmi? Otammish. Nurik, bo'ldi gap. Nur bor, gaplash. Bor, gaplash Nurik. Bor. Bor, bor. Tor qo'lingni. Yaxshisiz. Yaxshi o'tiribsanmi? Sur joyingga bu yerdan. Tushunmadim. Tort qo'lingni. Ana! Chotga bora. Ol, yig'ishtir telefoningni. Totan kurib bilanda yaxshilab olay. Nima eshitmadingmi? Sen ham yig'ishtirgan rasmingni hozir men o'zimga javob bera olmayman. O'ziga javob bera olmasa ekan. Qani ko'raylik-chi? Bitta rasmni tushsangiz nima qildi? Nerendi ekanmi? Gapirma o'rtoq, nimasini aytasan? Tomosha qil unda. Qiz bolaga qo'l ko'tarish yaxshi emas ukam. Aqlli gaplaring, o'zingga siylo, hop. Ha, ur, ur yashlan. Ya, assalomu alaykum. Yo. Nega unaqa shim bo'lib yotdim? Rahmat. Mart yigitlar hali ham bor ekanda. Yarim kechada bunaqa joylarda yurgandan ko'ra uyinga bor, buvingga qarasang bo'lmaydimi? Hamma bir ko'rsalar o'zi. O'rgildim sendek qahramonda. O'zim ham yetlardim. Ey yot. Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Bu yerda yesa bo'ladigan ovqatlar bormi? Bor, albatta, har xil ovqatlarimiz bor. Ha. Qayerda o'tirsa bo'ladi? Xohlagan joyingizga o'tirishingiz mumkin. Yo, men maxsus joyda o'tirmasam bo'ladi. Hammayla. Tushunaman. Mayli. Ovqatlarni 4ta 5ta ofitsiantlarga buyursangiz, hammasini olib kelishsin. Xo'p, bo'ladi. Men ularni tatib ko'rib, keyin buyurtma beraman. Tushunarli? Qani boshlang bo'lmasa. Qani yuring. Beshminta. Yuz minta. Hamma ko'ryapti. Voy, yasur. O'g'ligina-ma. Mana qo'lingga tushdi. Ana dalilu, ana isbot. Ha, jasur. Ajja. Alo, labay. Ha, Boburjon. Jasur to'polonga yana xabaringiz bormi? Xabarim bor. Ko'rdingizmi? Ko'rdim. Ko'rdim hammasini. Lobar apa nima deysiz? Boburjon. Labay. Menga qo'yib bering. O'zingiz yaxshilab tartibga chaqirib qo'ying. O'zim tartibga chaqiraman. Bo'pti, sog' bo'ling. Yaxshi. Yaxshi. Voy Jasur. Voy. Voy Jasur. Men senga voy. Hey, haykalga o'xshamay ket. Sotdi. Hey, shpion. Hey. Hey Jasur. Jamuzli, kerak emas, olib ketgan hammasini. Faqat tomsa qolsin. Tushundingizmi? Qani, muzdaymi-da men bu? Muzday, olib keturing. Hammasini olib keturing. Xab bo'lmaysiz. Yo'q, endi xab bo'laman. Boyga qizga ham aytib qo'ya, bu yoqqa ham, bu yoqqa. Olab be. Ya, men shashlab kim. Olib keling. Mana ham yog'i bor-ku. Aha. Yog'i yaxshi pishmaganda, uka. Xo'p. Eting. Oshpazga eting yog'ini. Вот.
somsadan nina chiqdimi? Voy odamlar somsadan nina chiqdi-yu? Voy odamni o'ldirib yuborishmoqchimi? Voy somsadan nina chiqdi. Kelinglar, qarang mana buni. Somsadan, voy men qaranglar. Voy odamlar, xo'jayinni chaqirish kerak. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Ayo. Uchrashamiz o'rtoqcham, uchrashamiz. Ha, xo'p, sog' bo'linglar. Kelinglar. Salom deng hammaga. Xo'p. Ha, xo'p, sog' bo'ling. Nimani ko'ryapsizlar? To'ng'izlar jangini. Qaraging, ujon. Har xil narsalarni ko'ravermasdan turmushga chiqishni o'ylaylar. Uf. Ha, men sizlarning yoshlaringda vaqtida turmushga chiqqanman. Meni hali beri turmushga chiqish niyatim yo'q, ujon. Ha, zamonaviy dunyoda zamonaviy narsalar ko'payib ketibdimi? Menga qara. Solo joydami? Nima? Bujon, iltimos, birinchi muhabbatingiz to'g'risida aytib bering. Voy, birinchi muhabbat qilib ovora bo'lib nima qilaman? Birdaniga ikkinchisiga o'tib ketganman. To'g'ri bergan savolingni qara. Ma, ye. Rahmat. Kuch bo'ladi. To'g'ri qildim. Boshqatdan qo'yamiz. Voy. Hey, mana dugonam Masura qishloqdan qochib ber mana telegram. Ha bujon bu. Masura kerak emas, Mustafa oma kelayu. Mana. Qaysi Mustafa? O'sha qishloqdagi. Allo? Mustafa? Mustafa? Allo? Qaysi Mustafa? Allo? Mana siz ochmasiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Sen bu yerga qolib kelding, to'g'rimi? Siz mana shu yerga o'tqizingiz, hamma ovqatlarimiz shirin deb. Mana bu nima? Uzr. Nina, to'g'rimi? Nina mi? Atidan sen qo'ydingmi? O'ldirishi mumkin-ku? Akajon. O'ldirishi mumkinmi? Ya, men qaray. Ey, to'xtang, men qaray. Xo'jayin chaqir. Xo'jayinni chaqir menga. Akajon, iltimos. Nima? Hammasini to'g'irlaymiz. Ozgina adashmoqchi. Nina-yu, voy, yaxshi ham ko'rib qopman. Voy, ko'rmaganda ularni bu. Turtib olam kim boqardi? Uzr aka, uzr aka. Voy, butun umr uzr so'rab o'lib ketasanmi? Xo'jayinni chaqir. Menga unaqa senlarning nomerlaring o'tmaydi. Aka, shoshmang, qilamiz. Voy. Voy bo. Yaman ham ketib o'rgan ekansiz. Mana shu yer xo'jayini sizmisiz? Ha, menman. Men qarang aka. Mana mana bu qiz, mana bu yerga keling dedi. Axob, mana mana bu oshpaz yigit somsa yopgan ekan. O'sha somsasidan yeyman deb bir niyat qilib qo'yuvdim. Somsa yib turuvdim, qarang. Ichidan nima chiqib turibdi aka? Nina chiqib turibdi-ku. Men qo'rqmayman. Men sug'urta qilinganman. Lekin buni qilib odamdan aldash mumkin emas. To'g'rimi? O'zingizni bosib oling, asabiylashmang. Yo, men o'zimni bosib olganman. Men o'zimni bosib olganman. O'zingizni bosib olganmish. Xo'jayim, o'zingiz bunga javob bering. Nima bu? Bu nima? Kamera qo'yilgan aka bu yerga. Bitta, ikkita, uchta, jami 12 ta kamera qo'yilgan. Bu nomeringiz o'tmadi aka. Yo'q-ku? Namuncha ko'p kamera qo'yib tashagansizlar. Tekin joy bormidi? Raskara dushkaga sig'masangiz kerak-a. Xudoyim. Hop, emay qil. Ya, men ustimdagi qo'y xamay qil. Ey, kastim. Mana. Meniki maska arenda edi. To'lqin ekanmi-ki? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, xamay? Bugun ketsa bo'ldi. Bo'pti. Ertaga chiqaman. Kelishdik. Onamni rozi qilaman hozir. Xo'p. Xo'p. Bo'pti, aytganlarimni olib kelgan. Yaxshi. Ona jonim, bilasizmi, sizni juda ham yaxshi ko'raman-da, oyi. Ajoyib insonsiz. Shogirdlaringizga ayting, oyijon. Hukmni qaytarib olishsin. Hukm qaytarilmaydi. Hukm bajariladi. Yaxshi bola bo'lishga va'da beraman, oyi. O'qiyman, olim bo'laman, oyi, olim bo'laman. Professor bo'laman. Professorni onasi bo'lasiz. Keyin eng muhimi uylanaman, oyi. Uylanaman. Sizni aytgan qizingizga uylanaman. Keyin to'y qilamiz. Nabirali bo'lasiz, oyi. Hamma aytganlaringizni bajaraman. Nevaralaringizni olib, mazza qilib, hali uyoqqa. Hali bu yoqqa aylantirib yurasiz, oyi. Iloyim, o'sha kunlarga yetkazsin. Men ham tevqullarim qatorida. Nabiralarimni yetaklab yurish nasib qilsin, iloyim. Xudoga shukr, ey xudoga shukr, rozi bo'ldingmi-ya?
Aylanıp gitti. Hey insan bir yani rast mısın ha? Ayet esma. Çok izler iski. Yok. 15 gün ceza müddetini alışken mecbursan. İltimas ayı. Yok. İltimasını unutmayın. Mahbus. Saat 7 oldu. Orningizdan turing. Nima qilganingiz bu oyi? Telefonim qani? Sen bu yerga axloq tuzatish uchun jo'natilgansan. Jazo standartlariga binoan telefon ishlatish mumkin emas. Bas qiling oyi. Oxirgi marta qachon ko'rgansiz ketida turganimni? Jazo muddati o'z dasturiga ega. Unga ko'ra mahbus o'rnidan turishi kerak va jismoniy chiniqishi kerak. Oyi! Yuzimni yuvasam maylimi? Yuzing yuvildi. Qani chiq tashqariga. Senga alohida nonushta. Mahbusi nonushtasini olib kiring. Nima bu oyi? Nonushta. Ne buni yemayman? Yemasang ixtiyoring. Mahbusni ovqatlanish, ovqatlanmasligi o'zini ixtiyorida. Olib chiqib keting. To'xta. Olib chiqib keting. Xo'p. Tushlikka makaron qaynatib berasmi endi? Agar mendan ortsa, makaron yeysan. Hozir nonushtadan keyin tarbiyaviy soat. Makaron, makaron. Chiroyligini qara. Yarim soatdan beri sen haqiqatman. Yo'g'ey. Voy. Aktrisalarga o'xshaysan. Buncha yaxshisan. Siz ham yaxshisiz. Hey. Onamga bildirmasdan go'sht qo'g'ri olib kelgin, xo'p. Makaronni yolmayapman. Iltimos. Qornim yomon ochib ketdi. Xo'p. Bo'pti. Xo'p. Kutaman. O'zi hammalarni tilinglar bir. Bugundan boshlab ochlik e'lon qilaman. Oxshi. Assalomu alaykum, lobar. Va alaykum, qo'lingni ko'tar. Mabodo telefon olib kelmadingmi? Soqolingni olib yursang bo'lmaydimi? Xo'p. Mana shu bolani shu ahvolga sen solding. Bildingmi? Ey! O'zingga o'xshagan takasaldan o'rtoqlaring keldi. Bonur?
Mahbus bilan uchrashish 5 daqiqa. Yugur. Tez yugur. Hop, hop. Oyi. Ha. Endi. Ha bo'pti. Jasur, o'rto, yaxshimisan? Qalaysan? Tinchmisan? Ha. Ahvoling qalay? Yaxshi. Uyqamog'i yoqdimi? Xullas, o'rto. Klubning o'zi. Gap qisqasi. Bugun Foti, Jami, Nargiz, Guli, Lola, Xurshidalar bilan o'tirishimiz bor. Keyin Asalam keladi. Yo'q. Ha, Asalam keladimi? Ya javob. Boraman? Ha, borasanmi? Ha? Qana qilib borasan? Yo'lni topaman. Ha? Vaqt tugadi. Bo'l tez. Kechroq kelamiz. Qama gapirsam, sen gapirib olg'ayli. Tushundingmi? Nimaga? Hozir boramiz. Kim o'tirasan? Yana kim? Ey bola, Yasir bola. Qochishni o'ylama. Yana 30 kun qo'shiladi-ya. Voy, Jasur! Jasur, bo'ldingmi? Bo'la qol, kecha qolyapmiz og'ayni. Jasur! Chiqa qol endi tezroq. Yo'q, Jasur uyda. Voy. Jasur? O'rgan, Jasur. Tomiga ketmoqchi buni. Jinni bo'ldingmi, Jasur? Ha, jinni bo'ldim. Tomi ketganmi, Jasur? Ha, ketib qoldi. Hazirlashma, Jasur, tezroq chiq. Ey, yo'qol. Ketgin. Sheriklaringni ham 15 kunga, a? Bo'lmasa senga 15 sutka berib qo'yishadi. Voy, azamat, general sezib qoptilar-ku. Men chiqmaslardan qochib qolaylik. Yo'q, qo'shib ketdi, ketdi unda. Fireball. Sizlarni bugundan boshlab Ahmedovlar oilasi deb e'lon qilaman. Marhamat, uzuklarni taqishingiz mumkin. O'zingmi? Hozir, hozir uzuydi. Hozir, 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 hozir. Olganmi deysiz o'zi? Olganman. Hozir, hozir. Aha, mana uzuk. Voy, uzuk. Mana qo'ling. Mana uzuk. Ostona. Jonim. Qaramay turing, jonim meni. Mana, mana, mana. To'xta. Jasur? Jasur? Nimaga? Chunki sevib qoldim o'rto. 15 kun sabr qila olmadingmi? Shu qizni deb o'rtoqlaringdan voz kechyapsanmi? Shuni deb, a? Feruza yaxshi qiz o'rto. Bas qil. Zoti bir. Qo'yniga kirib olib, qanotingni qayradi. Undan keyin quloqing tagida vijir-vijir qilib tamom qiladi. Jasur, o'ylab ko'rib sevilmaydi. Sevgi bilasanmi? Kutilmaganda keladi. Ey, ey! O'rto, sevgida endi. Ey, menga qara. Qanaqa sevgi? Qizlilonga o'xshaydi. Chirmashib olib, qoningni so'raveradi, so'raveradi. Axiri xarob qiladi. O'z hayotingni shunga topshirdingmi? Oila qurish menimcha yaxshi.
bemaza garchilik. Tushun, bir kun o'ylanishim kerak-ku axir. Senga o'ylana olmayman-ku. Nima? Ey, bosyasan. Tamam. Shu bilan baxtlimisan? Ushlarni o'qitib yuboring. O'qing. Sizlarni er-xotin deb e'lon qilaman. Uzilarini taqishingiz mumkin. Jonim, jonim. Jonim. To'xta. Jasmine? Jasmine? Kim o Jasmine? Kim o Jasmine? Esin joydami sen qizi? Turmushga chiqib nima umringni zavol qilmoqchimisan? Undan ko'ra mavqeyini o'ylasang-chi. Qanaqa mavqe? Oddiy sartaroshman-ku. Unda ham mavqe bor. Agar erga tegsang, ishingdan ayrilasan. Ozginadan keyin bolalaring bo'ladi. Keyin chirib ketasan. Bolalaring bo'ladi. Voy! Turmushga chiqishing mumkin. Faqat nimaga aynan bunga? Voy, men nimaga bu to'lgan o'rtog'iga? Menga arzon taqichini nima qilasan? Yoningda zang bosib yotadi. Hey. Ha? Nima? Sen bizani haqorat qilgani keldingmi? Yoki bilan to'yimizgani keldingmi? Seni nimani haqorat qilaman? Shunda ham haqoratlanib bo'lgansan. Biz hurmatga loyiq yigitlarmiz. Biz haqimizda nima bilasan o'zi, ha? Sen haqingda bilishni ham xohlamayman. Senga o'zi kim ko'zi uchib turibdi? Uchiga chiqqan bamniksan-ku. Voy, alam qilyapti. Senga hech kim qaramadimi? Tilingdagi zaharing hissiyotlaringni ko'chirib yuborgandir, ha? Hozir men sen haqingda, yo'q, o'rtoqlaring umuman erkak zoti haqida o'z fikrimni bildiraman. Senlar uchiga chiqqan do'ngkasanlar. O'chir ovozingni, yalmog'iz. Bo'lmasa o'zim o'chirib qo'yish yo'lini juda ham yaxshi bilaman. Shunaqami? Ishonmaysanmi? Ko'raylik, bu ovozimni qanaqa qilib o'chirar ekansan. Qo'lingda nima ham kelardi? Mana bunday. Voy maladis. Zahar surtilgan lablaring menga juda ham yoqdi, qizaloq. To'nga. Yalmog'iz. Marhamat, davom etamiz. Qani? Azamat baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lishsin. Baxtli bo'lishsin. Unashtirish marosimi juda ham chiroyli bo'libdi. Baxtli bo'lishsin. Baxtli bo'lgan o'rta. Rahmat, rahmat. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshi. Jasur? Jas. Qo'y o'shani. Chehrangni ochib o'tirgin. Axir bugun hayotimda unutilmas kun. Bugun meni chehram ochilmaydi, o'rtoq. Haliyam tushuntira olmayapman. Mana bunga o'xshagan qizlar, senlarga o'xshagan ahmoq bolalarga qarmoq tashlab, ilini chiyini kutib o'tirishadi. Senlar bo'lsa ilinasanlar. Jasmin, ochilib o'tirsang-chi. Nima bo'ldi? Ochilib o'tirsang, yigitlar darrov vaziyatdan foydalanib, avrashga o'tadi. Ularning sevgisi yolg'on. Ularning hammasiga bitta narsa kerak. Mayna voschilik. Voy, nima kerak? Kerak-da. To'nki. Qo'ysang-chi, Azamat aka meni yaxshi ko'radilar-ku. Turmush qurishi nimasi yomon? Bu ularning nayrangi. Qo'lidan boshqa hech narsa kelmagandan keyin to'y qilishadi, uylanishga tushishadi. Rahmat, rahmat. Hali hech narsa qilmadingmi? Tushunmadim. Mani? Hech narsa. Nima hech narsa? Bular ko'ngilni qo'g'irchoq qilib sindirishadi. Ana qo'g'irchoq, nimalar deyapsan, Jas? Hozir ko'rasan. Bo'lib, tinchlikmi? Mamanga ham qo'yib qo'ya qoling. Voy, yashab turdingmi, bolam? Kelaqa, bolajonim. Mana-mana, bu yoqda. Kelaqa.
Mana muzday ichma, eli qo'sh bor. Tomog'ing og'rib qoladi. Yaxshi misoyi. Xudoga shukr, rahmat. O'zing yaxshi yotdirdingmi? Olaqa bolam, qol. Men ulardan olgan. Hamma narsalarni tayyorlab qo'ydim. Bolaginam. Jasir jonim, senga bir qiz topdim. Bolajonim. Men senga shunday qiz topdimki, aqlli, xushli. Biram yoqimtoy. Yo'q, Internetga umuman kirmas ekan. Kech tushi bilan ostonadan chiqmasdan ota-onasini oldida o'tirar ekan. Guldek hunari bor. Bichitikishdan tashqari soch turmagini ham qilar ekan. Saloni bor ekan. Men endi hamisha o'sha qizga turmay qildiraman. Tush ko'ryapsizmi, oyi? Qanaqa tush? Bunaqa qiz faqat tushda bo'ladi-yu, oyi. Yoki haykaltaroshga buyurtma berib yasatish kerak. Men qara. Hamma ham sen yurgan qizlarga o'xshagan emas. Qo'ysangchi, oyi. Hozir hamma qiz internetga kiradi. O'sha qiz kirmaydi. Chunki men o'zim shaxsan uni tergov qildim. Tergovdan zo'r o'tdi. Savol-javobdan yaxshi o'tdi. Gap tamom, vassalom. Ertaga soat 3 da u bilan uchrashgani boramiz. Bormayman. Tamom, vassalom, borasan. Bormasang nima bo'lishini bilasan-a? Juda yaxshi bilasan-a? Bo'pti, oyi. Bilaman. Bering shuni yeb olay. Ol bo'lmasa, ol. Qoning to'yg'sin. Mana bulardan qo'shib ol. Non ustiga mana buni qo'ygin, un ustiga buni qo'yasan. Ana, qor yog'ayotgan bo'lam. Ol. Oyi, bir mehribonsizki. Sumalak, sumalak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizga hammi? Stakangami? Ha. Mana hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisizlar? Sumalak. Kep qolinglar. Sumalay mana, sumalaylar bor mana. Sumalaylar. Keling aka, mana sumalay. Hormaylar, hormaylar, yaxshimisizlar? Nima bu? Xolva aytarmi? Sumalay akajon. Ha, sumalay. Sumalay. Nech pullar? Kosasi 3000, stakani 1000 so'm. Kosasi 3000? Ha. Qani ko'ray. Ii, to'xta, hisob beraman. Ha. Sal. Gigiyena. Ya qo'yilma, qo'yilma. Qale. Sal taxir bo'lib qoldi. Ay, endi sumalay bilasiz, ertalabgacha qaynaydi. Jig'ildoni qaynatadi. Yo, mayli, o'zingiz bilasiz aka. Mana. Rahmat. Uzr, akajon. Nech pullan bo'ldi bu? Kosasi 3000 so'm aka. Stakani 1000 so'm. Ko'proq olaman desiz, kelishtirib beraman. Namuncha. Qani kelinglar sumalay aka, kelinglar. Nech pul buni kosasi? 3000 dedim, aka, sizning kosasi. 3000 a? Ha, 3000. Keling, opa, keling. Ey, do'stim. Labbay. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Nima sotyapsizlar? Sumalay. Sumalay? Nech pullan? Aytdim, 3000 so'm deb kosasini, stakani 1000 so'm deb. Ha, ayo, mayli, mayli. Kosasi 3000 a? Ha, kosasi 3000 so'm, aka. Kerak, bu. Stakanlardan oshir, ishi zo'r bo'lyapti. Yaxshi, yaxshi. Oke. Oke. Menmi? Siz. Sumalaymi bu? Ha, sumalay. Kosasi 3000 a? Aytdim aka, 3000 so'm deb kosasi. Stakani 1000 so'm dedim-ku. Olib chiqib beraymi? Yo, rahmat. Endi. Yo'q, mashinadan ketamiz. Bu mahallada boshqa sumalay sotmaymiz. Bo'pti. Yana kimlarning o'tirib qoldim, men senga aytdim, musiqa eshitmadim. Ur ikkiga savat. Voy, ukam, voy sumalaychi. Voy. To'tin. Shoshmang. Qayqa shosha. Bo'ldi aka, biz ketamiz. Abedmiz. Olamiz. Kosasi 3000 mi? Ha, 3000. Ha, bo'ldi, nima muammo? Endiga sal ovqatlanamizmi dedim. Men uydagilarga choy qo'yib turinglar, men sumalay olib kelaman dedim. Bo'ldi, qizishmang aka. Kosam bering. Bo'ldi, 3000 mi kosasi? 3000 aka. Sumalay. Sumalay. Qolib aytarmas. Yo'q. Qoravay bexti. Ya nega ketib qolasiz? Uydagilarim sumalayimiz deb xursand bo'lishgan paytda. Mana. Ey aka, hazillashyapsizmi? Tog'araki bu. Tog'ara. Biz shunda choy ichamiz. Uyda. Ana. O'zi tog'arani ko'rganmiz hayotingizda. Tog'ara mundoroq bo'ladi aslida. Birinchidan, ikkinchidan tog'ara sopol bo'lmaydi. Temir bo'ladi. Ha, uzr aka, bu kosa, bunda choy ichamiz. Mana o'g'lim aytdi-ku, ha? Bu hali kichkinasi. Ya, bosh ortmay. Gapni chalkashtirmang-da. Bir kosasi 3000 dedingizmi? Ha, 3000 so'm. Bo'ldi. Mana kosa, qani soling, 3000 ni beramiz. Soling. Hey, g'alati odamlar ekansizlar-da. Ha, endi labiz bo'lish kerak-da insonda. Qani?
Ha, quying, quying aka. Ha, ana baraka. Yuring yana. Bo'lar-a. Qana, qana, qana. Qana, qana. Zo'r ekan-a. A to'lmasdan qolding. Hayda! Voy, to'lmas to'qa. Ha, to'ta. A to'lmasdan qolding bu. Yo, yo, yo. To'ta, to'ta, to'ta. Sumalay ichimisiz. Ey, ey. Voy, pulni bering aka. Pulni beraman, bermayman deganim yo'q-ku. To'lmadi-ku qosa. Aka, buni to'ldirib bo'lmaydi. Yo, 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 xo'p. Boshqa qotirmayman, bundoq qilamiz. 3000 mida kosasi. Kosa to'lmadimi? Mana sizga 1.5. Yo, 1000 so'm. Mana 1000 so'm. Chunki to'lgan yo'q kosa. To'g'ri. Qani olib kel. Aka, mash pulni oling. Eshting, oling. Uyga kichikroq piyola olib qo'yinglar, iltimos. Xalas to'y qil. Xalas to'y qil. Xo'p. Bitarib yuboraymi? Rahmat. Yo, rahmat. To'g'ri, o'zi bitarib olaman. Voy, ular kelib poylab o'tirishibdi. Borgandan keyin faqat men gapiraman. Bidirlab hech narsan gapirib o'tirma, xo'pmi? Seni rosa maqtadim. Shu shart, moyi. Shart. Yur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'lmadikmi? Alaykum assalom. Yo, yo, yo. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Qizim, siz yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Sen? Oyi. Internetga kirmaydi. 8 dan keyin ko'chada yurmaydi. Milliy libosda yuradigan qizingiz shumi? Ha, shu, shu. Jinniku bu. Bu? Menga ichmaydi, chekmaydi, qizlar bilan yurmaydi degan bola shumi? A buni g'irt algashku. Ha, ha, o'ziga qarab gapir. Oying boshini aylantirib olib, menga deb yubormoqchi bo'ldingmi? Agar oying iltimos qilmaganlarda umuman kelmasdi, otvorsa ham. Sen o'zingga jundan ko'ra. Gar ko'rsa qotib olgin. O'shanga tekkin tushundingmi? Nima bola, qo'ldan qochi. Bola, bola. Uzr. Oy, qizimiz. Xudoning balosi. Xudoning balosi. To'ppa to'g'ri oyi. Topgan qizingizni qarang. To'ppa to'g'ri gapiryapsiz. Shunaqa ham tarbiyasiz bola bo'ladimi? Sizga ham otadimi muzqaymoni? Gapirma, bola emas, balo. Keling bu jonimni olgani kelgan Azroilga o'xshaydi. Nima to'g'ri? Nima to'g'ri? Xuddi shu qiz seni odam qiladi. Bildingmi? Boshqa senga tegmaydi. Tegan taqdirda ham seni odam qila olmaydi. O'zi, aslida senga shunaqa yer kerak edi. Bildingmi? Bo'lsa boshqa chiqib qolasan. Oyi, menga qara. Nimoyi? Nimoyi? O'zingiz ham farishta emassiz. Qiz bolaga ham yalmoqsan deydimi, a? O'zing o'yla. Agar o'sha voqea bo'lmaganida, oydek kine yigit ekan, baxting ochib ketar edi. Ha? Bu jonsiz yaxshilab ishlang. Voy, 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 voy. Hay, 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 hay. Seni otasiz katta qildim. O'ksimasin dedim. Shuncha shart-sharoit yaratdim. Endi rahmating shumi? Men ham rohat ko'ray-da endi. Bir oy muhlat. Uylanasan. Xo'p degan. Xo'p. Xo'p. O'zichi, xullas mana shu qizlarni loyib bitta joydan olingan. Qayerdasiz? Nima qilyapsiz? U bu xit qorishadi, o'rta. To'g'rimi? To'g'ri. O'rta, ochilib o'tir. Tinchlikmi do'stim? Nima bo'lyapti? Bunda qo'shilib o'tirsang-chi bizaga. Yomon bir toy bolasan-da o'zing ham. Uylantirib qo'yish kerak. Qara jonim, inson sevib qolgandan keyin mana shunaqa ko'zi ko'rib qoladi aslida. SMS-da yozadimi? Qayoqqa ketyapsan-u? Voy. Hozir. Tushunmadim, tinchlikmi? Bilmadim menam. Jonim, nima bo'ldi bunga? Malika. Bu menman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malika bormi? Malika? Ha. Qaysi adres kelin ukam? Malika chaqirgan edi. Malikam, shoham bor, kelgan. Aka usur igichilikda bo'lib turadi-ku. E? Ha, boy. Yursang sayoq, yeysan tayoq demaganmidiz menga? Xato. Alvido sevgilim. Bankami? Ha. Ukajon, mana, ol.
Rahmat, sağ bol. Sumalaylar bor. Hayda, hayda. Hayda, hayda. Yer, hayda. Dostum. Men chaqiryapsizmi? Ha? Keliyor. Sumalaychi dostimsiz? Ha, yaxshimisiz? Nima sumalay qolmadimi? Yo, bor aka. Ha, sağ bol. Hali ham kosasi 3000 mi? Yo, aka. Baklashkasi 10000. Baklashkasi 10000? To'g'ri kelsa, marhamat aka. Asal tushing 8000. Yo, yo. Baklashkasi 10000. Baklashkasi 10000. Ha. Xolos, siz oling. Sumalaylar bor. Bu to'pni mana to'ldirib bering mashinani. Ha? Bo'ldi aka, boshqa biznes qiling. Tog'orasi bilan sizga aka. Hamma boshqa gap. O'tir shu yerda. Shunaqa demaysanmi? Tog'orasi 8000 demaysan. Men senga aytdim, kelmaylik. Ha? Yo, o'zim. Shpiyonlik qilmasdan ishingni qil. Xo'p. Jasurdan. Yo'g'i? Voy, bu nima xohlaydi mendan? Voy, bu ko'tara qol endi. Hoy, bechora. Battar bo'lsin. Kam bunga hali? Qara, qara. To'xtab tur, men uni ta'zirini berib kelay. Jasmin. Bugunlar senga. Voy. Rahmat. Kel hammasini bas qilaylik. A? Sen onamga yoqding. Qolaversa menga ham yoqasa. Yana qanaqa sho'xlikni boshladingiz? Hech qanaqa sho'xlikni boshlaganim yo'q. Gaplarim rost. Men tuni bilan uxlamay o'ylab chiqdim. Oxiri seni sevishimga amin bo'ldim. Axir o'zing o'ylab ko'r. Sendek tentakni mendek ahmoq sevadi-da. Bu senga. Mendan. Jahling chiqqanida uni uraverasan. Ko'rdim, juda ham chiroyli ayiq ekan, rahmat. Menimcha hammasini bas qilishimiz kerak. Qachongacha mushuk sichqon o'ynab yuramiz? Shoshma. Men rosa repetitsiya qildim. Men hayajonga berilsam duduqlanib qolaman. Shunga men bilan uchrashuvga chiqasanmi? Menmi? Rozimsan? Siz bilanmi? Xo'p. Rahmat. Mayli. Ahvollaringiz yaxshimi? Yaxshi ham gapmi? Xuddi uchib yurganga o'xshayman. Qiziq. Nega men shu paytgacha ko'chalarda tentirab adashib yurgan ekanman? Nimasini aytasiz? Odam yonidagi baxtini ko'ra olmaydi deganlari shu bo'lsa kerak. Sen o'z baxtingni ko'ryapsanmi? Ha. Bilasanmi? Har tarafdan menga o'xshaysan. Sevgi bu 2.5 ko'ngilning birlashganidir. Men ardoqlashga, sevishga rozimsan? Ha. Faqat sizni sevaman. Sizni deyman. Menga turmushga chiqasanmi? Ha. Buni faqat sen uchun olganman. Voy.
Men ahmoq o'xshaymanmi? Tushunmadim. Sen bir tarbiyasiz, tayinsiz qiz bo'lsang, odamlarni ustidan kulishni yaxshi ko'rasan. Xato. Sen hali. Aytgandek, bularni pulini hammasini seni hisobingga yozdirib qo'ydim. Skripkani ham. Ciao. Maras, bebur. O'lib qolmadim ekan. Bu ham kam bunga. Bu it o'lmaydi. O'lmaydi bu. Qarab ko'r, o'lmabdimi? Tirik. O'ziga keltiringlar. Qizlar. Urmaylik, qo'yib yuboraylik. Qalaysan endi? Qahramon. Sen meni ustimdan kulganmiding? Jasmina. Tushuntiraman hammasini. Menga bir-bir qilganing yoqmadi. Gapir, uylanasanmi menga? Senga aytyapman, uylanasanmi? Gapir dedim. Yo'q. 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 Yo'q, uylamayman. Yo'q. Yo'q. Hey, tinchlikmi? Jasur, nimaga baqirding? Ha? Nimaga baqirding? Yomon tush ko'rdim shekilli, oy. Yomon tush? Voy, yuragim chiqib ketdi-ya. Voy, nima ekan debman, ha? Peshingacha yotgandagi shunaqa bo'ladi-da. Tur, o'rningdan. He? Xonani ham sal shamollatvor, bolam. Nimagadir hillanib ketibdi-ya. Yaxshimisiz? Nima edi? Qo'lingizdagi biti o'yinchoq emas. Nima qipti? Xalaqit beryaptimi? Menimcha sizga xalaqit qilyapti. Bering menga. Qo'lingni tort, betamiz. O'zingni g'olibman deb o'ylayapsanmi? Sendagilarni bir deganda yerga tushirib qo'yaman. Unaqasi tushda bo'ladi. Tush? Qanaqa tush? Ey! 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 Cho'milib yurish kerak, xonim. Voy, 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 voy. Donka! Yalmog'iz. Alo. Na o'rta. Kinogami? Yo'q, ey. Hozir ko'nglimga kino sig'maydi. Bo'pti, boraman, xo'p. Yaxshi ish qilmadim-da. Qachon kelishadi? Hozir kelishadi, kiramiz, ko'ramiz shu kinoni. Zo'r kino deyishganda tusharkanmiz-da. Qani berchi? O? Ana keldi. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Qalaysan? Nega bir o'zing keldin? Yaxshimisiz? Mana bilet. Shaharni ko'tarib kelmayman-ku. Bir o'zing kelmaysan deb o'ylagandim. Bo'pti, kiraver. Bittasini topib kiraman. Mayli, biz ichkariga kirib turamiz. Xo'p. Qo'shib yoqdimi? Yo'q. Sizga o'zi u bu narsa yoqadimi? Ha. Tinchlik yo'q. O'rtog'ing yaxshi ish qilmayapti. Men tinch yura olmayman. Unda tinchlantiradi. O'rtog'ingiz boshqasi bilan uchrashib yuribdi. Foydasi bo'lmadi. Ha? To'xta. O'rtog'ingiz boshqasi bilan uchrashib yuribdi dedim. Serenada menga yo'q. Kim kinoni ko'r? Uyimizga sovchilar kelishyapti. Yaxshi-ku. Turmushga chiqundi. Men sizni kutaman. Sochlaring dikton cho'kar. Yulduzlar chiqqanda besh vaqt. Men hozir kelaman. Men armiyaga ketyapman. Tanishingizmi? Ha, yo'q. Kinoni ko'r. To'xta. Nima deysan? Yo'lingga landavor kim? Nima ishing bor? Rashkimni ko'rmoqchimisan? Ustimdan kulib. Mazzaq qilmoqchimisan, gapir. Sen buning uchun begona yigitni quchoqda o'tirishga ham tayyor ekansan-da? Hammani o'zingga o'xshatavermagin. Hech qachon erkakni bu yo'l bilan sindirishga harakat qilma. G'urur bilan o'ynashmang, tushundingmi? Og'irligi tushyaptimi? Ha, tushyapti. Men bilan ishing bo'lmasin. Ey, bilaman, meni sevasan. Tush ko'ryapsanmi? Seni sevishimga arziydigan hech narsang yo'q. Sabrimni sinama. Seni deb dunyolarga qarshi chiqadigan kuchim bor. Tushundingmi? Dunyoni tinch qo'y. Men seni sevaman. Алло? Алло? Неге гапирмаяпсиз? Ҳайҷонлансам, дудуғланаман. Ғиромчи, алдоқчи. Мен қачон ғиромлик қилдим? Доим ҳисоб тенглашган.
Jasmin. Rashkimni keltiraman deb birovlarning oldiga yugurma. O'zini erkakman deb yurgan har qanday yigit sevganini rashk qiladi. Ko'chada har xil fikrlaydigan odamlar bor. Nomusli qizlarga ham yomon maqsadda qarashadi. Men senga qaragan erkakni xayolda qandaydir fikr paydo bo'lishini xohlamayman. Iltimos. Sporo kiyinib yur. Voy, kiyinishimga nima qipti? Siz o'ylaganchalik ochiq sochiq kiyinib yurganim yo'q. Hozirgi qizlarning ko'pchiligi shunaqa kiyinishadi-ku. Men esa seni bunda yurishingni xohlamayman. Erkak odam hech qachon o'z ayolini ko'chada ko'z-ko'z qilib qo'ymaydi. Uyga vaqtli kiribsizmi? Zerikdim. Ko'chada nima qilaman? Buni bayram qilish kerak. Qizlaringiz aza tutib o'tirgandir. Ustimdan kulma. O'zingni bil. O'zimni bilaman-da. Siz aytgan, oyingiz aytgan, internetga kirmaydigan tikuvchi qizman-da. Agar shu fazilatlarning bittasi senda bo'lganida, men bilan gaplashmas eding. Boringe. Olinglar. Rahmat, aka qaraylar. Yaxshimisizlar? Salomat yuribsizlarmi? Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Charchamasdan sog'-salomatmisizlar? Tinchmisizlar? Endi navaramga kelsak, navaramni odobi bir olam. Shunaqa pokiza, shunaqa chiroyli, shunaqa nozik, shunaqa iffatli. Rozimisiz? Navaraganam shunaqa ovqatlab pishiradiki, shirin-shirin. Shunaqa yaxshi qiz, shunaqa odobli. Buni ota-onalari xuddi sizlar uchun tug'ib bergan. Rozimisiz? Berdi poylab o'tirgandayman. Lozimmisiz? Voylarni ketishlarda nima desam bo'ladi yana. Assalomu alaykum. Haliga. Assalomu alaykum. Shimni yirtdi ekan. Moda. Olinglar, choyga qaranglar. Albatta sizlarga beraman qizimni. Pisht. Nima? Voy. Nima edi? Nima? Tur. Pisht. Voy. Qo'llaringizni ko'taring. Ana endi o'ynaymiz. To'ylar muborak. Chiqitmor bu nima qilib qo'ydingiz? To'ylar muborak. To'ylar muborak. Qo'llaringiz silkidi. Hayrat! Men chaqirdingizmi aka? Uzr, do'stimga o'xshirgansiz. Sanjar, o'zingmisan? Shodmon. Qalaysan? Yaxshimisan? Buyurtma berdingmi? Yo'q. Hozir aytamiz. Qo'yafsan. Bu yoqqa qaravoring. Oke. Labay aka. 4 ta shashlik. Yo, 8 ta qaravoring. Xo'p. 2 ta mastava. Mastava. Xo'p. Olib keling, lag'mon, pag'mon, hammasini olib kelavering mening hisobimdan. Xo'p aka, hozir. Ha. Shodmon, ehtiyot bo'l. Nima? Hamma yoqda kamera qo'yilgan. Ehtiyot bo'lmasang bo'lmaydi. Yo'q, Men qara. Yoqam degin. Men qara. Bitta yaxshi ish bor. Xo'sh, taklif bor. Qanaqa taklif?
Pul topamiz. Pul topamiz? Hı? Keyinchi. Biznes qilamiz. Hı? Qanaqa? Mashina olamiz. Hı. Nima deysan? Hı. Keyinchi. Keyin uy olamiz. Keyinchi. Dacha. Xo'sh. Agar o'xshab qolsa, zavod quramiz. Qo'limizda 1000 dan oshiq ishchilarimiz bo'ladi. Yo'g'i, shundaymi? Nima ishlab chiqaramiz? Kiyim chiqaramiz. Kiyim. Ashatmo. Xo'sh, keyin nima qilamiz? Nima keyin? Keyin? Xo'sh, keyin. Oyoq qo'limizni cho'zib, soyada dam olamiz. Ey, g'alchi. Seningcha men hozir nima qilyapman? Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Xo'p, xo'p, xo'p. Jasmina ham yo'qmi-la? Yo'q, yo'q, uyda yo'q. Unday bo'lsa, rozimisiz? Voy. Roziman, aylanay, roziman. Voy ilohim. 2 yosh qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Amin, Alloh. Alloh, rahmat. Sog' bo'ling, aylanay. O, Nurik, bo'lmisan? Ko'rinmaysan? Qalaysan? Qalaysan? Yashavor. Men qara, Jasur to'yimish. Qaysi Jasur? Ishga qilgandi-yu, shuni bilmaysanmi? Nima qilamiz, boramizmi? Bo'ldi, boramiz. Bo'lmaydi. Bo'ldi, men bo'lan yig'aman. Jasur bilan Jasminani unashtiruv to'yi bo'lar ekan. Ularni turmush qurishiga umuman ishonmayman. Mana Jasmina to'yiga ham 3 kun qoldi. O'zicha mana shu Jasmina menga sal yoqmaydi-da. Nimaga? Sal emas, umuman yoqmaydi. Chunki o'rtog'imga mos emas-da. O'rtog'im yoqtirmaydi uni. Bilmayman. Sen ham menga mos emassan. Voy, nima deganing? To'g'risida, bilmayman. Bizlar bilan bilasanmi kimlar yursa bo'ladi? Men tushunmayman-da. Sen nimaga menga mos emassan, men senga nimaga mos emasman? O'zi nima deyapman? Bordingmi? Ishxonasiga ham bor. Uyiga ham bor. Xo'sh, qo'ng'iroq qilaring. Joyim qolmadi. Unda qayerda bo'lishi mumkin? Siqilma, o'rtoq topamiz. Siqilma. Mana qo'ng'iroq qilchi. Qil. Sen ham qil ko'r. Bo'ldi. Jasurga aytish kerak, to'y to'xtatsin. Telefon o'chirilgan. Jastik. Assalomu alaykum. Qalis. Meni tanimadingizmi? Yo'q. Nahot eslamasiz. Klub, o'yin kulgi. Xonada yonib turgan sham. Atirgul surati tushirilgan devor. Tanimadim. Voy, Jasur aka. Hozir chuqurroq yondashaman, o'shanda aniq eslaysiz. Yondash? Senga o'xshagan qizlarni 100tasi bilan gaplashganman. Senlarning ko'rinishlaring turlicha. Lekin qiladigan ishlaring bir xil. Yigitlar bilan uzog'i bir oygacha yurasan. Chunki o'sha bir oy ichida kimgadir qosh qoqishga ulgurasan.
ko'z qisasan. Keyin o'sha bolani bir oy ichida tashlab ketasan. Senlar xiyonatkor, yolg'onchisanlar. Senlarga umuman ishonch qolmadi. Uyalmaysizmi? Hey. Uyatli ekansan-da. Menga gapirayotganingda o'sha uyating qayerda edi? Uylanish uchun qiz qidirlayapti. Bir oy, bir yil, kerak bo'lsa 10 yil. Lekin bitta yaxshi qiz topilmayapti. Senga o'xshaganlarni deb yaxshi qizlar nomi ham yomonga chiqyapti. Nahotki oila qurish istamasang. Mana bunaqa ko'chada yurgandan ko'ra ertingni shirin farzandli bo'lish istamaysanmi? Qachon? Qachon? Qachon ko'chadan qaytasan? Borgin, ana o'ynashing kutib o'tiribdi. Hey, haqiqatlaringni o'rgildim. Senlar ham men bir ko'rsanlar. Bizga joningga tegdingmi? A? Senlar avliyo, biz yomon bo'ldingmi? Unda nega 100 ta qiz bilan yurasanlar? Bir oylik ko'ngil xushlik uchunmi? Aslida xiyonatni senlar qilasanlar. Keyin osongina qizlarga ag'darasanlar. Chunki mas'uliyatdan qochasanlar. Onalaring sochilikda yurishadi. Senlarni ko'klarga ko'tarishadi. O'g'lim biznesmen, o'g'lim ishbilarmon, mehnatkash deb. Aslida senlar ko'chadan kelmaydigan bezorisanlar. Hissiyotsiz, to'nkasanlar. O'sha Jasminani ham ustidan kulding. Indamadi. Qizlarni ayblashdan oldin yuzingdagi niqobingni yechgin. Senlar emasmi? Gap ochishga sharoit yaratadigan. Yarim ochiq kiyimlarni kiyib kelgan. Bizlarga ko'z qisgan. Nima? Biz gapirsak, aybdor bo'lib qolamizmi? Niqob bizning yuzimizda emas, senlarnikida, tushundingmi? Yo'lingdan qolma. Tomi ketgan. Ahmoq. Ular ketishgan. Qayerga? Bilmayman. Qachon kelishadi? Qayerdan biling? Sen necha kundan beri qidiraman? Nega bunday qilyapsan? Sendan so'rayapman, gapir. Tinchlikmi? Gaplashib olsam maylimi? Sen menga nima buyruq beryapsan? Hey! Hey! Aybi bor odamlardek qochma. Nima maqsading sharmanda qilishmidi? Bunga erishding. Endi nega bunday qilyapsan? Chunki sen hayot qurishga tayyor emassan. Hech qachon tayyor bo'lmagansan. Men sen bilan hayotimni buzmoqchi emasman. Nima? Sen tayyormisan? To'xta. To'xta deyapman. Shuning uchun bormabsan-da, ha? Biz bir-birimizga mos emasmiz. Ertaga ajrashib ketamiz. Menga bunaqa baxt kerak emas. Sen avliyo emassan, u qayerdan bilasan? Nima? Men bilan yurganlaring hammasi yolg'on ekan-da? Men qara, kimsa meni hayotimni buzasan. Qo'y yuboring qo'lamni, nimasiz? Farishtami deysiz? Tushundim. Ertaga klublarda aylanib yurib erkingdan ayrilishni istamaysan-da, ha? Ey, menga qara. Ey! Borgan! Tegma unga! Senga shunga o'xshagan latta kerakmi? Gapir!
Polinga ko'p erk beraverma, ablah. Ha, ko'ra olmayapsanmi? Kuyib ketyapsanmi? U sendan yaxshiroq. U meni ko'proq o'ylaydi. Senga o'xshab uzuk taqib tashlab ketmaydi. Ertaga kim kafil bo'ladi? Xiyonat qilmasligingga. Ertaga o'ynashlaringni kutib ostonasida o'tiramanmi? O'zingga kim kafil bo'ladi? Erlik xotin bo'lib ko'chaga yugurmasligingga. Albatta yugurasan, bu aniq. Chunki o'zing shuni o'ylayapsan, shuni xohlayapsan. Men-ku erlikka tayyorman. Sen o'zing turmushga chiqishga tayyormisan? Yo'q, tayyor emasman. Tayyor bo'lganingda o'sha to'yga borgan bo'larding. Sen mana bunga o'xshaganlar bilan yurasan. O'shaning uchun sirlaring ochilmaydi-da. Xolagan ishingni qilib yuraverasan. It! Marras, tinch qo'y meni. Jasmin! Sekin-sekin ehtiyot bo'ling. Sekin. Jasmin, kim? Sizga kirish mumkin emas. Qizni uydagilarni chaqirish kerak. Jasmin. O'zingiz bosing-ku, o'zingiz bosing. Uni yordam bo'lishi kerak. Biz unga birinchi yordam ko'rsatamiz. Sizga mumkin emas. O'zingiz bosing. O'zingizni qo'lga oling. Tinchlaring. Hammasi yaxshi bo'ladi. Jasmin, va'da beraman. Hayotingdan ketaman. Ko'zingga umuman ko'rinmayman. Faqat hayotga qayt. Sen mendan yaxshiroq yigitga loyiqsan. Seni baxtli bo'lishingni istayman. Ahvoli yaxshimi, doktor? Hammasi joyida. Boshi ozroq shikastlangan. Negadir o'ziga kelmayapti. Nega? Nimaga o'ziga kelmaydi? Aniqroq qilib aytadigan bo'lsam, u hozir stress holatda. Nimadandir tashvishda. Tashvishda? Nima bo'lishi mumkin? Bilmadim. Lekin sog'ligi joyida. Hamma gapni eshitadi, o'ylaydi. Behushligi uzoqqa cho'zilmaydi. Ey, qarang. Yangi kelgan bemorning muolajalarini boshlasangiz ham bo'laveradi. Tashxislari qo'yildi. Doktor, assalomu alaykum. Xabar olaman. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Mayli, siz boravering, keyin gaplashamiz. Xo'p. Yaxshimisiz uka, menda gapingiz bormidi? 3 kun bo'ldi. Hali ham o'ziga kelgani yo'q. Aytdim-ku, uka, u butunlay sog'lom, lekin negadir ko'zlarini ochishni istamayapti. Ko'p o'yladim. Lekin sababini topa olmadim. Odam o'zidan o'zi ham ko'zni ochmasligi mumkinmi? Mumkin. Bu narsa asosan bemorning o'ziga bog'liq. Bilasizmi, u bilan ko'proq gaplashing. Kayfiyatini ko'tarishga harakat qiling. Xo'p. Tushundingiz-a? Xo'p. Salomat bo'ling. Bo'jon. Xartigul, o'zingga kelding qizim. Qo'rqitib yubording-ku bola. Sho'rlik bola. O'ziga keladigan bo'ldi endi. Kim bu jon? Yuzimga musqaymoq bilan chaplagan bola. O'sha seni bu yerga olib keldi qizim. 2 kundan beri qayg'uram. Qiynalib ketdi bechoraga. O'zingiz qiz toping. Siz topgan qiz yomon bo'lmaydi. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum.
Uyoqdan o'tir. Jasur kelmadimi? Bugun uchrashuvga chiqqan. Menimcha o'sha qizga uylansa kerak. Ketdingmi? Qani bari. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz. Bir kosa suv olib kelib bera olmaysizmi? Suv? Ha, suv. Hop. Kam. Eshitaman. Kamera yo'qmi? Yo'q, kamera yo'q. Ay, yaxshi. Unda bir porsiya shashlik ustida piyozlar bilan, uksuslar bilan yaxshilab to'g'ralgan bo'lsin-a. Hop. Shashligingiz qanaqa edi? Kafkazcha qo'y go'shti. Qo'y go'sht, barakalla. Indan keyin yarim kosa mastava. Aliga bir kosa suv. Hop, bo'ladi. Ha, barakalla. Ha, yaxshi. Tinchlim bo'ldi. Bizaga qizni berib ketuvi. Qaysi qizi? Jasminnimi? Hop. Qoch Jasmin. Qoch Jasmin. Tot qoling. Hozir, bir daqiqa. Yigitlar tinchlikmi? Shuncha odam bitta qiz orqasidan quvib yuribdi. Aktyor, qizni bizaga ber. Syomkanga bor, sur bu yerdan. Ne tushunmadim? Maylimi? Voy, bunaqa zo'r joy ekan. Shurga kelish shartmidi? Mana bu gullarni o'z tayyorladingizmi? Voy. Menga aytsangiz, o'zim uzib berardim. Shurga olib kelaman deb ovora bo'lib qopsiz-da. Anavi mahallamizdagi Nusrat aka bor-u, mantchi. O'sha yerda o'tirsak ham bo'lardi. Yaxshi joy edi. Qovoqli, piyozli, har xil rosa zo'r somsalari bor. Mantilari bor. Yegandingiz ko'tgan kuni rosa shirin bo'pti degandingiz-u. O'zim qilib berdim deb aldagandim sizni. O'shanda Nusrat akadan olgandim-da mantilarini. Men bu ko'ylagim yoqdimi sizga? Ha, yoqdi. Xolamni qizdan so'rab turdim. Bergis kelmadi qizg'anchiq. Rosa qizg'andi. Sizga yaxshi ko'rinay dedim-da. Hey. Urishtirsak maylimi? Qani, oling.
voy. Umrimda kelmagandim bunaqa joyga. Jasur aka. Menga turmushga chiqishga rozimisan? Menmi? Ha. Odamayapsizmi? Voy. Rostanam. Menga uylanmoqchimisiz? Jasur. Voy, Jasur. Seni izlab yurmanim men. Nima qilyapsan? Tinchmisan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizmisiz? Charchamayapsizmi? O'ylanyapsanmi? Ha, shu qizgami? Aqling joydami? Sen o'ylanishing mumkin emas, Jasur. Yaxshimisiz, Gulnoraxon? Sizmisiz? Charchamayapsizmi? Uydagilar yaxshimi? Bunga o'ylanishing mumkin emas, deyapman senga. Gulnoraxon, sizga bitta gapim bor. Aytaymi? Ha. Tur o'rningdan. Voy. Seni nimasan? Oyin chaqiryaptilar buni. O'ylarimi? Ha, borchingiz. Yerdalarmi? Ha, o'sha yerdalar. Ikkalang joydan o'ylamaysan. Rahbarimdan. Voy, shu yerda. Ha, o'sha yerda turtdilar. Buyoqqa qara. Kim anavi? Kelmagani yaxshi edi. Voy. Kelmaganimda shifoxonada yashab yurardingiz men bilan. Nima qildi? Boshqasi bo'lganda ham yordam bergan bo'lardim. O'zi mendan oldin kimgadir yaxshilik qilganmisiz? Nodiga, Zuhraga, Asalga. Bo'pti, chaqiring o'shalaringizni. Hoy. Hazillashdim. Ketmasingdan oldin qo'lingni berib tur. Uzuk qani? Qanaqa uzuk? Uzuk. Qani uzuk? Ana bu qizga taqib yubormadingizmi hozir? Yo'q. O'zi bormadi uzuk? Ala eskiri tutsam nech pullik ketar ekan? Stol ustiga qo'yganmidingiz? Ha, stol ustida turgan. O'zi har doim shunaqa. Yo uzugingiz bo'lmaydi, yo qo'limdan olib qo'yasiz. Topib bering uzugini. Toping dedim. Uff.